ulug'bek ilyasovich inoyatov o'zbekiston xalq demokratik partiyasidan o'zbekiston respublikasi prezidentligiga nomzod tarjimai hol ulug'bek ilyasovich inoyatov 1962 ming to'qqiz yuz oltmish ikkinchi yil oltinchi avgustda toshkent shahrida xizmatchi oilasida tug'ilgan millati o'zbek ma'lumoti oliy bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda toshkent politexnika institutini bir yilda toshkent moliya institutini tamomlagan ixtisosligi muhandis iqtisodchi pedagogika fanlari doktori professor mehnat faoliyatini bir ming to'qqiz yuz sakson beshinchi yilda toshkent politexnika institutida o'qituvchilikdan boshlagan bir ming to'qqiz yuz to'qson uchinchi bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi yillarda toshkent arxitektura qurilish institutida dekan o'rinbosari dekan bir ming to'qqiz yuz to'qson to'qqizinchi ikki ming o'n birinchi yillarda toshkent moliya va iqtisodiyot kolleji direktori vazifalarida ishlagan ikki ming o'n birinchi yildan toshkent davlat pedagogika universiteti rektori ikki ming o'n uchinchi yildan xalq ta'limi vaziri ikki ming o'n sakkizinchi yildan esa namangan davlat universiteti rektori sifatida samarali faoliyat yuritgan ikki ming o'n to'qqizinchi yildan o'zbekiston xalq demokratik partiyasi markaziy kengashi raisi ikki ming o'n to'qqizinchi yilda oliy majlis qonunchilik palatasi deputatligiga ge saylangan ulug'bek ilyasovich inoyatov bugungi kunda oliy majlis qonunchilik palatasi spikerining o'rinbosari lavozimida faoliyat olib bormoqda ulug'bek ilyasovich inoyatov nazariy va amaliy tajribaga ega salohiyatli rahbar sifatida o'zini namoyon etgan u 100 dan ortiq ilmiy ishlarning muallifi hisoblanadi uning ta'lim sifatini oshirish yoshlarni kasbga tayyorlash borasidagi qator takliflari mamlakatimiz ta'lim tizimini rivojlantirishda keng qo'llanilmoqda ulug'bek ilyasovich inoyatov partiya yetakchisi fraksiya rahbari sifatida davlat va jamiyat boshqaruvi ichki va tashqi siyosat sud huquq ijtimoiy himoya masalalarida katta tajriba to'plagan mas'uliyatli va qat'iyatli inson ulug'bek ilyasovich inoyatov 2006 yilda shuhrat medali bilan mukofotlangan oilali bir o'g'li bir qizi olti nafar nabirasi bor rafiqasi l inoyatova o'qituvchi ulug'bek ilyasovich inoyatov saylovoldi dasturining asosiy yo'nalishlari iqtisodiyotda davlatning faol roli va ishtirokini saqlab qolish barcha tushumlarni jarima davlat boji yig'im va boshqalarni davlat byudjetiga yo'naltirish byudjetdan tashqari jamg'armalarga emas xususiylashtirishning huquqiy asoslarini takomillashtirish davlat mulki qiymatini aniqlash mexanizmlarini takomillashtirish eng kam iste'mol xarajatlarini belgilash tartibi to'g'risidagi qonunni qabul qilish o'zini o'zi band qilgan deb hisoblanadigan faoliyat turlari ro'yxatini kengaytirish er xotin vafot etganda uning pensiyasini turmush o'rtog'ining pensiyasi bilan almashtirish imkoniyatini berish tibbiy xizmatlarni raqamlashtirish shifokorlar tomonidan dorilarni tayinlashda elektron retsept tizimiga o'tish maktab o'quvchilari uchun jamoat transportlaridan foydalanishda tabaqalashgan tariflarni joriy qilish maktablarning o'quv dasturlarida chet tillari va it bo'yicha o'quv soatlarini keskin ko'paytirish ijara kompensatsiya tizimini doktorantlarga nisbatan ham joriy etish ko'p kvartirali uylar va boshqa ko'chmas mulk obyektlarini ulush qo'shgan holda qurishda ishtirok etish to'g'risidagi qonunni qabul qilish uy joy qurilishini davlat tomonidan qo'llab quvvatlash to'g'risidagi qonunni qabul qilish jamoat transporti bekatlari va transport to'xtash joylarida velosipedlar uchun xavfsiz va himoyalangan maxsus joylar qurish shaharlar va aholi yashash punktlarida yashil hududlar istirohat bog'lari bolalar o'yingohlarini kengaytirish nogironligi bo'lgan shaxslarning dam olishi uchun sharoitlarni yaxshilash viloyat tuman shahar sudlari raislarini har yili rotatsiya qilish amaliyotini kiritish odil sudlovni amalga oshirishda hakamlar hay'ati institutini joriy qilish sohaviy nazorat organlarini inspeksiya kuchaytirish ularga vazirliklar ta'sirini kamaytirish mehnat huquqlarini amalga oshirishda jamoatchilik nazorati va mehnat inspeksiyasining rolini oshirish tartibga solinmagan piyodalar o'tish yo'laklarini to'liq xatlovdan o'tkazib svetoforlar bilan jihozlash bo'yicha dastur qabul qilish barqaror ish o'rinlari bilan ta'minlashga qaratilgan qonunchilik bazasini takomillashtirish ehtiyojmand fuqarolarga bepul maslahat beradigan yuridik klinikalar tarmog'ini rivojlantirish ijro hokimiyati tomonidan muhim ijtimoiy qarorlar qabul qilishda siyosiy partiyalar fraksiyalari bilan maslahatlashuvlar o'tkazish davlat funksiyalarini bosqichma bosqich fuqarolik jamiyati institutlariga o'tkazish nogironligi bo'lgan shaxslarga ijtimoiy sheriklikda xizmat ko'rsatish farmatsevtika sohasida davlat nazoratini kuchaytirish yangi dori vositalarini sinovdan o'tkazish va ruxsat berish tartib taomillarini jahon sog'liqni saqlash tashkiloti talablari asosida takomillashtirish dori darmonlar va tibbiy vositalar narxlarini davlat tomonidan tartibga solish to'g'risidagi qonunni qabul qilish vakillik organlaridagi deputatlik birlashmalarining huquq va vakolatlarini yanada kengaytirish tashqi mehnat migratsiyasi agentligining faoliyati ustidan jamoatchilik nazoratini kuchaytirish